Hurmatli soliq to'lovchilar, keyingi uchrayotgan eng katta xatoliklarimizdan biri bu korxonalar tomonidan taqdim etilgan moliyalashtirish to'g'risidagi hisobot va qo'shilgan qiymat solig'i hisobida aks ettiriladigan tovar aylanma o'rtasidagi tafovut natijasi. Bunda ko'pgina hisobchilarimiz tomonidan yo'qolayotgan xato moliyalashtirish to'g'risidagi hisobotni 0-chi satri, ya'ni mahsulot tovar ish xizmatlarini sotishdan sof tushum ko'rsatkichlarini korxona tomonidan taqdim etilgan qo'shilgan qiymat solig'i hisoboti 1-yil va 0107 satri. Ya'ni tovarlarni xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha aylanmalar bilan solishtirish. Bunda ko'rishimiz mumkin, korxona tomonidan taqdim etilgan moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotda ko'p hisobchilarimiz tomonidan o'sha 1000 so'mda to'ldiriladigan ko'rsatkichlar so'mda to'ldirib yuboriladi yoki o'sha qo'shilgan qiymat solig'i va foyda solig'i hisobot ko'rsatkichlariga bog'liq holda to'ldirilishi lozim bo'lgan ko'rsatkichlar inobatga olinmasdan texnik xatolik sababli boshqa ko'rsatkichlar bilan to'ldiriladi. Bunday holatda o'sha mazkur mezonimiz tafovutni aniqlaydi va soliq to'lovchiga o'zi tomonidan xatoligini bartaraf etish uchun imkon beradi.